بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، عزيز يرتاشلر، الله حق سبحانه وتعالى بأعداد شكرانا لرمز بولسن كي سيز بلن بز منا شندي أولوه بركلر yetib keldik. Shu munosabat bilan bugun bizni ko'rib turgan barcha azizlarimizni O'zbekiston musulmonlari idorasi nomidan va xususan O'zbekiston musulmonlari idorasini Toshkent shahar vakilligi va Toshkent shahridagi barcha imom, ustozlar, ulamolar nomidan butun xalqimizni muborak Ramazon oyi bilan chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Xususan bizning vakillik o'z saytimizning muxlis va muxlisalariga ham chin qalbimizdan bu Ramazon oyini muborak bo'lsin deb yaxshi ezgu tilaklar bildirib qolamiz. Muhtaram azizlar, Ramazon oyi bu rahmat oyidir. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki, Ramazon oyi avvalhu rahma va avsatuhu mag'fira va oxiruhu itqun minan niron degan ekanlar. Ya'ni Ramazon oyining birinchi 10 kunligi rahmat, ikkinchisi mag'firat, uchinchisi esa do'zax o'tidan xalos qiladigan, qutqaradigan 10 kunlikdir. Shunday ekan, bu oylarni hammamizga Alloh muborak qilsin. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam man qoma fi shahri ramazon imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min dambihi dedilar. Kim Ramazon oylarida iymon bilan Alloh taoloning savobini umid qilgan holda tong ottirib ibodat qilar ekan, uning hamma gunohlari kechirilib ketadi deb marhamat qilar. Shunday ekan, bu Ramazon oyida biz gunohlardan forig' bo'lamiz. Ramazon oyi kirganda azizlar, jannat eshiklari ochib qo'yiladi. Do'zax eshiklari berkiladi. Shayton kishanlanadi. Shunday ekan, bugun mana shu ochilgan jannat darvozasidan kirib olishlikka harakat qilmoqligimiz kerak. Buning uchun esa hammamiz qo'limizdan kelganimizcha yaxshi ishlarni, ezgu amallarni bajarmoqligimiz kerak. Ayniqsa bu yilgi Ramazon azizlar, mana bundek bir kasallik avj olgan bir mahalda, karantin mahalda bo'lyapti. Lekin bizning qalbimizga Ramazon mana shu ozgina mahzunlik davrida bir xursandchilik bo'lib keldi. Zero masjidlarimizni darvozasi berkilib turgan bo'lsa-da, Alloh jannat darvozasini bizga ochib qo'ydi va jannat tomon intilishligimiz imkoniyatini yaratdi. Azizlar, Ramazon oyi bu faqatgina yeyish ichishdan o'zimizni saqlash emas. Ramazon oyi bu mehru muruvvat, saxovat oyi. Ramazon oyida qilinadigan eng katta savob amallar mana shu Ramazonda qilinadigan sadaqat, ihsonlar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamda Oyisha onamiz aytadilarki, nihoyatda saxovatli zot edilar, ammo Ramazon oyi kelganda saxovatlari bundan ham ulug'lanib ketar edi dedilar. Yana ham jo'sh urib ketar edi dedilar. Shuning uchun ko'proq sadaqat ihsonlarimizni ham mana shu kunlarda qilishligimiz kerak. Ayniqsa bu kunda hozir saxovat va ko'mak umumxalq harakati shiorini muhtaram yurtboshimiz olg'a surdilar. Butun xalqimizga mana shuni tushuntiryaptilar. Bugungi vazifamiz azizlar, bir-birimizga saxovat va ko'mak ko'rsatish. Aslida bu mo'min musulmonning gardanidagi majburiyati. Boy banda qo'lidan kelganicha boshqalarning haqqini, ya'ni kambag'alning haqqini berish kerak, zakotlarni berishligi kerak. Oyisha onamiz aytadilarki, saxovat dedilar, sahiylik bu bir daraxtdir. Uning tomiri jannatda, shoxlari esa bu dunyoga tushgandir. Kim uni shoqadan ushlasa, u jannatga tortadi. Baxillik ham bir daraxtdir. Uning tomiri do'zaxdadir. Shoxlari uniki ham yerga tushgan. Kim uni ushlasa, u do'zaxqa tortadi dedilar. Keling, jannatdan tushgan daraxtning shoxini ushlaylik, ya'ni saxovatli bo'laylik. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam shunday dedilar. Aytdilarki, haqiqiy musulmon mu'min banda o'zi yaxshi ko'rgan narsani boshqa musulmonga ravo ko'rgan dedilar. Shunday ekan, biz bir-birimizga ezgulik va yaxshilikda mana shu Ramazon oyida bardavom bo'lishimiz kerak. Qo'lidan kelganlar Qur'on tilovatini o'qishni bilmasa, onlayn tarzda Qur'on tilovatlarini diniy idoramiz tomonidan tayinlangan qorilarimiz o'qib beradilar. Buni eshitib, unga quloq solib savob oladilar.
zikr, duo, tasbihlar aytib Ramazonda o'tkaziladi. Inshaalloh Ramazon oyi faqatgina yaxshilik, ezgulik, duo, tasbih, mehr-muruvvat oyi azizlar. Mana shu oyda biz imkoniyatdan foydalanib qolishimiz kerak. Alloh taolo barchamizga bu Ramazon oyini muborak qilsin. Ilohim, bu oyda qilayotgan har bir ezgu ishlaringizni Alloh o'zi qabul aylasin. Yana bir karra siz azizlarni butun ulamolar nomidan, shaxsan o'zimni nomimdan Ramazon oyi bilan chin qalbimdan muborakbod qilib qolaman. Alloh haqqazza va jalla Ramazon oyini yurtimizga fayizli, barakotli qilib, mana bunday kasalliklar, baloy ofatlarni bizdan uzoq qilib, Ramazon oyida qilingan duolarimiz bilan yurtimiz yanada obod, xonadonlarimiz yanada osoyishta, saodatda bardavom bo'lishni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.